Bismillah, razm solamiz. Qaranglar, qanaqa ko'rinishga ega bo'lgan пространство. Ko'rasizlarmi? Qanaqa zo'r. Обшивка lari ham yaxshi qilingan. Dizaynni qaranglar, qanaqa yorganini bezatib qo'yishibdi. И ham bu yoqda одновременно умывальник i bor. Bu yoqqa, misol uchun, kofelarni qo'yib qo'yib, maza qilib, mana shu yerda yotib, olib chiqib nima yetsin. Tashqariga qarab, qaranglar, qanaqa chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan manzara. Rasm solamiz. Специальный tualeti bor. Mana qaranglar. Dushni ham boplashtirilgan. Tepasini ham yoritdi borku. Tepaga oyna qilgan, baland ko'rinish uchun. Qaranglar, qanaqa odamni psixologiyasiga ta'sir qiladigan interyer bilan o'zinglarni kichkina uyda emas, katta ko'rinishdagi uyda tasavvur qilishinglar uchun mo'ljallangan interyerlarga materiallar qo'shgan. Zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Xullas, kimga shunaqa mahsulot kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa narsalari bilan, konditsioneri ham o'zini ichida. Bu ko'rayotganinglar bizani Chorvoqga qo'yilganini bilasizlar. O'sha mahsulotdan yana bitta ishlab chiqaruvchilar tomonidan shunaqa yana bitta mahsulot ko'rishinglar mumkin. Buni narxi 25 ming dollar, bu yoqdagi narxi. Так, bu narsa ko'rib turganinglar Saudiya Arabiston, Avstraliya, Koreya, undan keyin Birlashgan Arab Amirliklari, Dubaylarga, Emiratlarga, полностью issiq o'lkalarga mana shunaqa mahsulotdan qo'yilgan ekan. Sifati gap bo'lishi mumkin emas. High-tech ko'rinishidagi, космический корабль ko'rinishidagi mana shunaqa konteynerlarni bemalol, misol uchun, o'zinglarga olib, dam olishga mo'ljallangan курортный zonalarga qo'ysanglar bo'ladi, misol. Kimga xullas shunaqa uyda kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishinglar mumkin. Ishlab chiqaruvchini kontakti manda bo'ladi. Telefon qilsanglar, bemalol biz orqali shu mahsulotlarni qo'lga kiritsanglar bo'ladi. Shunaqa gaplar, biz shu yerdamiz, sizlarga shunaqa mahsulotlarni ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda yozib qo'yilgan, yaqinroq ko'rsataman, 15 800 ekan.